Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun 9-sentyabr kuni Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi prezidenti vatandoshimiz Alisher Usmonov o'z tavallud ayyomini nishonlamoqda. Alisher Usmonovning jahon sporti taraqqiyoti, olimpiya harakati rivojida tutgan o'rni beqiyos. Shuningdek, u kishi O'zbekistonda nafaqat sport va ijtimoiy soha balki mamlakat iqtisodiyoti rivojiga ham o'z hissasini qo'shib kelmoqda. Shu bilan birgalikda 65 yoshli Alisher Burxonovichning O'zbekistonda qilichbozlik sport turini rivojlantirish, respublikamizdagi eng katta stadion Paxtakor arenasini tubdan rekonstruksiya qilish va qayta qurish ishlariga bosh-qosh bo'layotganligi bu insonning qay darajada vatanparvar ekanligidan darak beradi. Hurmatli Alisher Burxonovich, bugungi shodiyona kunda sizga mustahkam sog'lik, uzoq umr, ishlaringizga rivoj tilaymiz. O'zbekiston taraqqiyoti yo'lida hormay tolmay uzoq yillar mehnat qilishingizni, kasbiy faoliyatingizda esa ulkan muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Biz sizdek vatandoshimiz bilan faxrlanamiz. Ma'lumot uchun, O'zbekistonga kelib ketayotgan samolyotlarni kuzatadigan Aviaspotter kanalining ma'lumotlariga ko'ra, shu kunlarda Toshkent xalqaro aeroportiga dunyoning turli oligarxlariga qarashli shaxsiy va tijoriy aviajetlar serqatnov bo'lib qolgan. Kanal bergan axborotga ko'ra, bu milliarder Alisher Usmonovning 9-sentyabrda Toshkentda nishonlanadigan kuni bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Hozirgacha 15 ga yaqin shaxsiy va tijoriy aviajet Rossiya va Yevropadan Toshkent xalqaro aeroportiga kelib qo'ngan.